Akalar, hammalarga assalomu alaykum. Bizga kurtkalar kelishni boshladi. Mana bunaqa yengil kurtkamiz keldi. S razmerdan XL razmergacha. Bu narxi 690 ming so'm. Buni qora rangi ham bor. Keyingi videolarda qorasini ham video qilib ko'rsataman. Ko'rsanglar bo'ladi. L razmerini kiyib olganman. Ichinglardan ham bemalol narsa kiysanglar bo'ladi. Hop. Man ichimdan futbol kiyib olganman. Hop, ichki cho'nchagi yo'q. Judayam yaxshi, yengilgina kurtkamiz. Telegram kanalimizga o'tib olsanglar, bundan ham ko'p yengilliklarni rasmlarini qo'yib boryapmiz. Do'konimiz Hamza metro, Nozi Golden House ro'parasi joylashgan. Ertalab soat 9 dan kechki payt 11 gacha ishlayapmiz. Hozirgi qish bo'lganiga ertalab soat 10 dan ham ochilishimiz mumkin. Доставка xizmatlari ham bor, akalar. Bemalol доставка zakaz qilsanglar bo'ladi. Hammalarni do'konimizga kutib qolaman.